So'nggi kunlarda Andijonning Xonobod shahrida o'tkazilgan Dunyo sadolari festivali oldingi yildan ancha salbiy reytingda o'tkazildi deyish mumkin. Viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonovning jurnalistlarni haqorat qilgani, tadbirni yoritishga borgan ommaviy axborot vositalari xodimlari kiritilmagani va oddiy aholini to'siqsiz kirgani katta e'tirozlarga sabab bo'lmoqda. Azizlar, bunaqasi bo'lmagan edi. Mana Dunyo sadosi festivalini mana tashkillashtirdi, lekin mana pressani, ahvolini qaranglar. Kirgizmayapti. Bu kimdan buyruq kelgan bilmayman. Bo'lmasam nima uchun chaqirgan? Nima uchun chaqirgan? Mana hammasi turibdi mana hamkasblar. Shuhrat Abdurahmonov prezident Shavkat Mirziyoyev yo'qlab va qo'llab kelgan jurnalistlarga qarata qo'llaringdan balo ham kelmaydi degani kasb egalarining oriyatiga tegib ketganligi bilan izohlanyapti. Ommaviy axborot vositalari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni xolis yoritish bilan birga joylardagi mavjud dolzarb muammolarga davlat idoralari va jamoatchilik e'tiborini qaratib, ularni bartaraf etishga barcha darajadagi rahbarlarni da'vat etib undab kelayotgani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Izlanishga erinmanglar. Adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar. Nima gapsangiz, orqalaringizda prezident bor, u zamonlar o'tib bo'ldi. Inson tushunmaganligi, tushungan inson bo'lsa, o'zlaringizga eng yaqin inson deb qabul qilinglar. Meni gaplarimdan kamak qidirmalaring, bir narsalar qidirmalaring og'ir bo'lib, qo'llaringdan balo ham kelmaydi baribir. Bu holatga viloyat hokimligi jo'yali ma'lumot bermagan. Jurnalistlar himoyachisi hisoblangan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi ham sukut saqlamoqda. Platina o'z sayti festivalga qo'shiq aytishga borgan san'atkorlarga qancha gonorar to'laganligi bilan qiziqdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Inna 130 ming dollar, Yulduz Usmonova 12 ming dollar, Hamdam Sobir va Rayhon 7 ming dollarga kelganligi ma'lum bo'ldi. Hokimlik matbuot xizmati bu summalar haqida hozircha ma'lumot bermagan. Shuningdek, san'atkorlarga to'langan gonorarning moliyaviy manbalarini ham aniqlashtirib bersa, maqsadga muvofiq bo'lardi.